kishi agar yaxshi bo'lsa uni qabrga qo'ysalar jannat tomondan bir darcha ochib qo'yadi u joydan xush bo'y kiradi o'zini jannatda yotadigan joyini tomosha qilib yotar ekan odam agar yomon odam bo'lsa unga do'zaxdan bir darcha ochar ekan haligi joydan badbo'y shu joyda bir so'z keladi ko'nglda g'ussa qolmas bir chigitdek yotarsan yangi uylangan yigitdek deydi haligi bolani qo'yishsa bu go'rku qo'ysa bir darcha ochildi jannat ravzasidan deydi u tomondan otliqlar kelib mana bu bolani ochib op chiqib ketishdi deydi mana bu go'rku hushdan ketib qoldi uni bir joyga qo'yishib joylab buni qabrni ko'rib hech qancha vaqt o'tmay haligi ayol yana kelib xizmat aytibdi unga yana o'sha ish yana besh oltita odam bir mayitni olib kelishgan qo'ysa yana haligi voqea yana jannatdan darcha ochilib bu bolani ham olib ketish bu ilgari ham ko'rdiyu buni o'zini ushlab mana bu ayolni oldiga kelib ey singlim men bilamanki bu tanimaydi endi men bilamanki siz ilgari ham bir nima olib kelgansiz odam olib keldingiz men bir ajib narsa ko'rdim siz qanaqa odamsiz mana bular kimlar bular nima ishlar qilgan siz meni bezovta qilyapsiz men musibatdagi odamman yo'q hozir ayting men ko'rgan narsani sizlar ko'rmadilaring menimcha siz nimani ko'rdingiz ilgari olib kelganingizni men qabrga qo'yar qo'ymas uni jannatga olib chiqib ketishganini ko'rdim men shunda hushimdan ketib qoldim mana buningizni ham olib chiqib ketishdi sizlar kimsizlar bular kim desa avvalgisi meni kichkina bolam debdi bu butun umr ilm yo'lida yurdi ilm oldi ilm tarqatdi mana bu meni katta o'g'lim butun umr topgan narsasini ukasiga sarf qildi degan ekan ilm yo'lini qarang qarangu ilm yo'lidagi homiyni qarang bizni o'g'illarimiz bizni qizlarimiz agar bir ta'lim ilmda ilm yo'lida bo'lsa biri bunga kirolmasa unga aytsa ekanki sen ukangga yordam berin to shu mulla bo'lguncha olim bo'lgancha himoyasida bo'lgan namanganda abdulhakim qoripocha degan kishi bo'lardi xudo rahmat qilsin qashqarda qori bo'lganlar biz madrasada o'qib yurganimizda eski kitoblar namanganda sotilardi shu kishi bilan tanish bo'lganman shu odamni o'g'li bir narsa aytib bergan bir masjidga borsam deydi domla jumada ma'ruza qilyapti aytlark kim agar qori bo'lsa qiyomat qoyim bo'lganda ta alloh taolo shu qorini otasiga toch kiydiradi debdi domla yuragimga bir narsa tushdi deydi voy yoshim shunda qirq yoshda men qirq yil yashab otamga nima qildim agar yana qirq yil yashasam nima qilaman men otamga toch kiydiraman dedim deydi kelib akamga maslahat qildim deydi aka men shu gapni eshitdim menga yordam bermaysizmi to'rtta bolam bor deydi nima qilaman shu to'rtala bolamni oziq ovqatiga qarab turing men qori bo'lmasam bo'lmaydi akam bilan kelishdik deydi besh yilda qori bo'ldim deydi qirq besh yoshimda qori bo'ldim deydi birodarlar o'g'ilni qarang himmatini otamga toj kiydiraman deb shunaqa xizmat qiladigan bolalar bo'lsinda shu bolalar orqangizdagi bolalar borku shu narsani shu yigitlarni shu ko'zi yonib turgan yigitlarni otalari shu yerda bo'lsa ularga aytinglar otalar onalarga tayinlanglar onalarni xizmati bilan bolalar bo'lib ketadi otalar o'zi ko'chada ko'proq yuradi keyin bir ish bor ekan bolani o'g'ilni qizni fazilati uchun onani duosi zarur bo'larkan bir kishi o'zi qozi domla ekanlar bir avliyo odamni maslahatga maslahatg taqsir menga maslahat bering o'g'lim qori bo'lgan lekin hozir katta bo'lib qoldida qur'on o'qimay qo'ydi quroni esidan chiqib ketib qoldi namoz o'qimaydi fosiqlarga qo'shilib ketdi nima qilardi bilmayman desa bu kishi aytib aytibdilar siz ayolingiz bilan qanaqasiz er qatori yo'q bu qozi ekanda qozilar sal нервniy bo'ladi odamlar shikoyatini eshitaverib tashqaridan kelgan haligi nimani bosimni uyga borib tarqatadida ayoligizga yaxshi emas ekansiz debdi sizga maslahatim ayolingizga yaxshilik qiling qachonki ayol kishi eridan yaxshilik ko'rsa rosayam erini yaxshi ko'rib ketsa bolasiga qilgan duosi ijobat bo'ladi debdi mana shunaqa qilib o'g'lingizga duo oling debdi uyga borib bir yildan keyin qaytib ketdi hasrat o'sha kundan o'zgardim debdi bu yil o'g'lim hatib deyapti birodarlar de o'g'il qizlarni dindor bo'lishi uchun solih bo'lishi uchun ayollaringizdan duo olinglar rasululloh aytgan ekanlar sizlarni eng yaxshilaringiz ayoliga yaxshilik qiladiganlaringiz afsuski bizda ayollarga yaxshilik qilish kamayib ketgan ayoli bilan yaxshi gaplashmaydi odamlar ko'chada juda xushmuomala bo'ladi juda odobli bo'ladiyu haligi aytgandek ko'chada olgan zahrini uyga olib kelib taroi ancha yengilleyda yana ko'chaga <laughs> chiqib ketadi bolasiga tarqatadi shuning uchun bolalar hech qancha o'n sakkiz o'n to'qqizga kirganda ota onasidan ham zerikib qoladi shunday bo'lsinki onalarini qo'lini o'psin shunday bo'lsinki otalarini oyog'iga tashlasin o'zini shulardangina jannatni topaman desin rasululloh aytganlar bir odam xor bo'ladi agar alloh taolo bu odamga otasi yoki onasini qarigan holatini topishni nasib qilsayu shularni duosi bilan jannatiy bo'lolmasa diizmi agar kimni otasi yoki onasi mo'ysafit bo'lib qarib qolibdi bularni xizmatiga muhtoj bo'lib qolibdi bu neomat ekan bolaga ota onasi katta bo'lib qarib qolganlar o'g'il qizlar xizmatiga qarab qolganlar qayerda bo'lsa shu yerda ishlarinizda bo'lsa meni gapimni eslab qolinglar sizlarni jannatlarz uylarinizda bor ekan albatta o'sha jannatni naqd qilib olinglar ular o'tib ketib qolmasdan hazrati domlamni oldilarida ko'p gapirib qo'ydim meni ma'zu tutinglar ustoz rozi bo'ling xudo taolo gapirguvchilarga ham eshitguvchilarga ham amal nasib etsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu